20 yoshli Nafosatga nima maslahatlarni bergan bo'lardingiz? Voy, imkoniyati bo'lmagan savol. Agar 20 yosh bo'lib qolsam, men yana ham o'zimni ko'proq qadrlagan bo'lardim. Vaqtimni behuda o'tkazmagan bo'lardim. To'g'risini aytsam, rahmatli ota-onamga ko'p vaqt ajratgan bo'lardim. To'g'risi, o'zim ustimda ko'p ishlagan bo'lardim. Sog'lig'imni qadriga o'sha mahaldan yetgan bo'lardim. Keraksiz narsalarga stressga tushmaslikni harakatida bo'lar edim. Meni orzu-havaslarim juda ham ko'p bo'lgan, lekin men ulgurmadim. Mana hozir men to'y boshlayapman, lekin ota-onam yonimda yo'q. Hozirgi yoshlarga juda ham havasim keladi. Nimaga? Juda ham imkoniyatlar keng. O'qishadimi, ishlaydimi, biznes qiladimi, hamma imkoniyat bor. Hozir bu savol meni qanchalik o'ylantirgan bo'lsa, siz ham ertaga o'ylanib qolmang. Yoshlik hech qachon qaytib kelmaydi. Bugungi kun. Vaqt esa g'animat.